Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 12 апрель 2026-жыл, Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Соломо мал базары. Бул видеодо кой, козу, кочкор бааларын сиздерге тартып көрсөтүп бергенге аракет кылам. Видеого лайк басып, биздин каналда биринчи болуп жатсаңар, подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Ассалому алейкум, аба, канчадан болду? Кочкорбу булар? Экөө кочкор. Экөө соолу, муну. А, экөөсү кой, мунусу кочкор. Канча болду? 75 000. Үчөө 75 миңге бербедиз. Жакшы, 75 миңге. Ассалому алейкум, канчадан болду, ака, кочкорлор? Айтып кое бериң да эми. Сиз канча сурап атырсыз, канчадан деп атырсыз? 32. Базарыңызды берсин, аке. Болду, мына көрбөй өтүп кетип аттым да. Ассалому алейкум, аке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз? Кудайга шүгүр. Кимден булар? Булар биякта. Канчадан болду? 18тен кеми бар экен. 18тен ама алып туруп бага бере турган экен, а бирок а зор экен, стандарт. Жолдорду көр. 18 миңден сурап атасыз. Сурап атыр. Кеми бар. Кем бар. 16-17 кылса бересиз, бербейсизби? Шарт берип кетиш керек, а? Зор цена, бирокчу алып туруп бага бере турган. Базар даамбы бүгүн? Булар канчадан болду, аке? 15тен кеми бар. 15 миң сомдон кеми. Кочкор, а? Ургачы. А, ургачы булар, а, ургачы. Алып туруп тоого айдаш керек. Качып келет, күзүндө тууп берет. Туура. Базарыңызды берсин. Булар кимден экен, козулар? Сакчтегер байке. Канчадан болду булар, билбейсизби? 15тен. 15? 15 миң сомдон экен. Базарыңызды берсин. 22 болсо кымбат. Канчадан болду, аба? 22 болду. 22. Эне балабы? Эне бала. Ургачы, эркек? Эркек. Эркек. 22. Жакшы. Канча болду? 15. 15 миңге бербедик. А, алдыңбы 15 миңге? Мына реально 15 миңге алып кочкор. Баксаң зор болот экен. Ассалому алейкум. Аке, кандайсыз? Эне балабы булар? Койлор зор экен, а бирок, а? Канчадан болду булар? 30 700 сом. Экөөбү? Экөө 61 500 болду. 61 500 сом экөө, а? 30 500дөн почти. Чоң койлор экен да. Базарыңызды берсин. Канча болду? Эне бала, канча болду? 19, 19. 19 миң сомго алыптыр. 19 миң сом болду дейт. Мынагу быйылкы козулар экен, а? Канчадан болду, аке? 11ден. Кочкорбу? Кочкор 11 миңден болуптур мына. Быйылкы козулар чыгыптыр уже. Ассалому алейкум, аке. Кандай? Жакшы. Баксызбы, көрүнбөйсүз да. Канча болду бу? 16 болду, 16. 16 миң. Зор. Сиз зор аласыз. Аке, кочкор канча болду? Бул уруктук экен да. Уруулук, 35 миң. 35 миңге бербедиңиз. Эки тишпи? Же төрт тишпи? Төртүнчү тишке кетет. Төртүнчү тишке кетип атыптыр. Зор экен. Өзүңүз тартма дейм. Жок, өзүңүз тартпадым, аке. Кыжалет болбоң. Мына ушул жерде реально аба болуп атыптыр, а? Эгизби? Эгиз, эгиз. Канча кылдыңыз, аба? 16. 16 миң. Зор. Сиз канча сурап атырсыз? Блогер бер. Мен 20 дедим, кем бар. 20 миң кам бар, а? Жакшы. Келишип калыпсыздар. Мына быйылкы козулар экен булар. Ассалому алейкум. Аке, бул быйылкы козулар канчадан болду? 11 миңден болот. 11 миңден болуп атат. Кочкор. Бирөө кочкор, үчөө ургач. Бирөөсү кочкор, үчөөсү Эки айлык ургач. козулар. 2 айлык, а, зор экен анда. Мына. Базарыңызды берсин, аке. Хоп. Эчкилер канчадан болуп атыр, аке? Эне бала эчкилер канчадан болуп атыр? Эне бала. 10 миңден, а? 10 миңден сурап атыр. Кайсыны баа кылдыңыз, аке? Кызыл. Кызыл. Кочкорбу, ургачы? Ургачы. Канча кылдыңыз? 18 миң. 18? Жарым бериң. Ой, зор болду. Бай, зор болгондо кулагын карасаң мына. А, бул порода экен да, кулак. Эти да жакшы да. Күчтүү болуп туруп. Берген. Экөөнүн бири алдым. Тарттың. Экөөнүн бир. Экөөнүн эки. Мунусу дагы зор экен. Кайсы экөө 23,5 болду экен? Ha, мынау экөө. Серкеби? Бирөө серке, бирөө. Бирөөсү серке, бирөөсү ургач. Койлор сапатына карап акча экен да. Сапаты жакшы болсо. Сапаты. Assalomu alaykum aka. Qo'ylar qanchadan bo'ldi? 16, 18. 16 18. Bo'zmi? Qisir bu ham qisir. So'yishqa 16 18. Qaysini baraka qilyapsiz? Yo'q, buni qo'yni o'zini tortib qo'yyapti. Bo'ldi, mana. Bo'ldi, bunga qo'yib. Qaysi bor? Mana shu to'rtta. 112 ming bo'ldi. 112 ming so'm, ha? O'shanda Эмне экендерин айтып берсең, могу деп. Tushma, ha? 112 mingga sotildi. Makanbay gezген. Qanchadan qo'yyapti? Бөлөсүндө 25, 27, 28 tegirak ekan, ha? бөлөсү үйүңө барып отуруп ал. Kalkülyatorga solib qanchadan bo'ldi ekan deb, ha? Mayli. Yetib qo'yan chiqib ketdi. Assalomu alaykum. Qaysini tortayin? Qanchadan bo'ldi? Bu 19 bo'ldi. 19 ming so'm. Ha, kuchma, ha? Bu Buni qo'chqor qancha bo'ldi? bo'ldi bu. Bunisi 30. 30. Угуп тур, келгенде кача карасың, бу Үмөт Алы деген болот, мага кара козусу Үмөт менен Алы аке. тасасыдан деп тургандан кийин. Qayerdan bo'lasiz? Ko'kserek. Bu 30 bo'ldi. Bunisi 30. Bu 25 dan bo'ldi. Bunu Bunisi 19 bo'ldi. 25 dan. Kuchma. Kuchma 19. Onu 60 qildi. Ha, urug' tuqqan ekan ha bu ha? Bu qancha tish? 4 4 yaş. 60 ming so'm bo'libdir. 4 yosh bo'libdir. Quyruqlari mana bo'lingan, zo'r ekan. Paroda qo'ylarni boqatgansa, Arashan. Тарттым, мына эгесин кошуп тартып сүйлөт. Tartdim. Bo'ldi, bazar. Nomeringizni qoldirib qo'yaymi, ha? Ha. Nomeringizni qoldirib qo'yaymi? Qo'yavering. Ayting. Mnog'u qo'chqorga qiziqqanlar bo'lsa, urug' tuqa ola turganlar chaladi sizga. 500 ber, 500 ber. 0500 menen 09 04 61. 09 04 61. 61. Qiziqqanlar çalсаңыздар болот. Урук тука кочкорлор бар экен авылда. Mayli, bazaringizdan. Өчүрдүңбү? Жок, кетип атат запись. Айланып тартып келейин, а? Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? Assalomu alaykum. 35 36 bo'ldi. 35 36 ming bo'ldi, ha? Zo'r qo'chqorlar ekan. Bittasini o'zingiz olib borib qo'yingiz. Ha, и o'shani janagi uchtala, men birovini oldim ele. O'shalarni ikkita sherigi o'shalar. Cho'ng'ayib qolibdir, ha? Bular qo'zilar, ha? Zo'r bo'lib qolibdir. Mayli, bozoringizni bersin. Nene bola qo'y, qancha bo'ldi? Erta bilan bog'lanak 18 18 ming. 18 ming. Qaysi bog' bo'lyaptir? Qancha qilamiz? 15 yarim. 15 yarim. Bo'ldi, qana qo'y. Salom yo'ldan. Tortaymi aka? O'tib ketaylik. Assalomu alaykum. Yo, sizlar tushib kedingiz. Shu yana bolalar suraylikchi. Shu yana bola qo'ylar qanchadan bo'lyapti? 19 500 dan bo'ladi. 19 500 dan. 19 500 dan yana bola. Бербей атыр. Ушундай койлордун баалары. 16га 1000 сом. 16 миң болду. 16 миң сом. Кочкорбу же ургачы? Ургач. Ассалам алейкум. Аке кандай? Ашкойду айтып коеюн. А? Ашкойду айтып коеюн. Экинчи сумма 24 600 доллар АКШнын түсү. Өзүн бул сумманын таалган Койлордун баалары Ошондуктан президент бүгүн ушундай. Канча болду? Аке 19 миң. Эркек ургач? Кучумак. Союшка экен, а? Ютубка чыгасыз, аке. Сүтү тартпады, кой чыгат. Кой трендке чыгат, аке. Каерден болосуз, аке? Алапка. Алапка каерден? Достуктан.